Keyingi misolga o'tamiz. Parametrli tengsizliklar B guruh 1-1. Tengsizliklar sistemasi A'ning qanday qiymatlarida yechimga ega bo'lmaydi deb mana bu ifoda berilyapti. Demak, A'ning qandaydir qiymatlari bor ekan, o'shanda bu sistema yechimga ega bo'lmas ekan. O'shani topishimiz kerak. Demak, bu savolga javob berishni antiqa, demak, mantiqiy usulidan foydalanamiz. Ya'ni biz buni yechimga qachon ega bo'ladi, shuni aniqlaymiz. Qachon yechimga ega bo'ladi? AX deyapti. 7A minus 3 dan katta. 3A plus 3 dan kichkina yoki teng deyapti AX ni. Mana shu demak sistemaning yechimi bo'ladi. Mana shu sistemaning yechimi bo'ladi. Endi siz ya'ni mana bu ifoda bundan kichik bo'lganida, bu bundan kichik bo'lganida, umuman olganda bu mana bundan kichik yoki teng bo'lganida yechimga ega bo'ladi deyapti. 7a minus 3 kichik yoki teng 3a plus 3 sistemaning yechimi bo'lyapti. Sistemani ishlab olsak ham bo'ladi. 4a kichik yoki teng 6, a kichik yoki teng 3 taqsim 2 bu sistemaning yechimi bo'lyapti. Demak, sistemaning yechimi mana bu oraliqda bo'lyapti. 3 taqsim 2 ham kiradi. Demak, sistema qachon yechimga ega emas desa, 3 taqsim 2 dan o'ng tomonda yechimga ega emas deymiz. 3 taqsim 2 ni o'zida ichida yo'q, unda yechim bor. Chunki biz hozir yechimni topdik. Bu yechim bu. Shunga teskari bo'lgan barchasi, ya'ni a katta 3 taqsim 2 sistemaning yechimi bo'lmaydigan oraliq bo'ladi. Demak, bunda javob 1.5 dan plus cheksizlikgacha bo'lgan a javob bo'ladi.